Million so'mga qanaqa dam olamiz? Королева у дама. Janna, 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 janna. Voy, ismlari ham ay janna. Jinni janna, janna. Такой manzarada Dam kelu. Senur bitch, Senur bitch. Mana sen yuvib berasan. Ha, ko'ryapsizlarmi? Sanga chalg'ib bo'ldi. Sen yuvib berasan endi ishtonimni. Yo'q, bular rostdan menga kiyimini berib yuboryapti-da. E, yuvasan ham bitta bitta tekshirib olamiz. Agar toza bo'lmasin, ko'rasan. Men nima qilakinman. Yo'q, unaqa iflos bo'lmasin bular. Yaxshiyamki, menda dog' ketkazuvchi vositaga ega Crispy konsentrlangan kir yuvish geli bor. Ko'p kiyimlarni yuvish uchun atiga 30 ml yetadi. Bu, bilasizmi, juda ham tejamkor. Biz u bilan barcha yengil dog'larni ketkazamiz. Hidi esa gap bo'lishi mumkin emas. Juda yoqimli. Kiyiminglar top-toza, hech qanaqa dog'i qolmadi. Mana Ibrohimniki ham, hammaniki toza. Tezroq uylaninglar, tezroq xotininglar yuvib bersin keyin sizlarga kiringlarni.